Bugün barcha tarmoqlarda ayollar faol. Taraqqiyot bosqichlarida ularning ishtiroki, fidokorona mehnatiga ehtiyoj yuqori va albatta. Yangi O'zbekistonda erishilayotgan real natijalarda sidqi dildan mehnat qilayotgan xotin-qizlarimizning xizmatlari katta. O'zbek ayollari bugun ishbilarmon, tashkilot va korxona rahbari, hokim, shifokor yoki o'qituvchidir. Xalqaro xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan bayram tantanalari vazirlik va idoralarda ham davom etdi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida faoliyat yuritib kelayotgan 8000 nafardan ziyod xotin-qizlarimiz mamlakatimiz sanoat rivoji, iqtisodiy farovonligiga beqiyos hissa qo'shib kelishmoqda. Davlatimiz rahbarining farmoniga muvofiq 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan yuksak mukofot, shuhrat medali bilan taqdirlanganlar safida yoshlik bir koni direksiya yetakchi muhandisi Rano Olimovaning borligi kombinat ahli uchun alohida bir faxr bo'ldi. Davlatimiz rahbarining xotin-qizlarga qaratayotgan e'tibori o'laroq, Olmaliq kon metallurgiya kombinatida ham mehnat qilib kelayotgan xotin-qizlarning gender tenglik masalasi har doim o'z ahamiyatini yo'qotmagan. Kombinatda ayni paytda 1500 nafarga yaqin ayollar rahbarlik lavozimlarida faoliyat yuritib kelishadi. Ayollar chehrasidagi tabassum, ko'tarinkilik kombinatning barcha korxona va bo'linmalarida bo'lib o'tayotgan bahoriy ayyomga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Shunday sharafli va mas'uliyatli mehnat yo'lida kuch quvvati va fidokorligini namoyon etib mehnat qilib kelayotgan kombinat xotin-qizlari uchun Metallurg madaniyat saroyida katta konsert dasturi tashkil etildi. Unda yurtimiz ravnaqiga qo'shib kelayotgan ulkan hissasi uchun bir guruh mehnat fidoilari konchilik shuhrati ko'krak nishonlari bilan taqdirlanishdi. Inson qadri uchun tamoyil asnosida faoliyat yuritib kelayotgan Olmaliq kon metallurgiya kombinatida xotin-qizlarga qaratilayotgan e'tibor, ularning mehnatiga berilayotgan e'tirof mana shunday bahoriy ko'tarinkilik bilan o'tgan bayram tantanalarida yana bir bor o'z isbotini namoyon etdi. Toshkentning irrigats va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti qishloq va suv xo'jaligining barcha sohalariga kadrlar tayyorlab beruvchi mazkur oliy ta'lim maskanida 415 nafar ayollar faoliyat yuritadi. Ularning 170 nafari professor o'qituvchilar bo'lib, ular orasida 11 nafar fan doktori, 33 nafar fan nomzodi va dotsentlar soha rivojiga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Tadbirda aytilgandek, bugun ayollarning jamiyatning barcha jabhalaridagi fidokorona mehnati sabab mamlakatimizning qudrati va salohiyati xalqaro obro'-e'tibor tobora ortib bormoqda. Bugun universitetning ayollar jamoasi ham soha rivojiga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Ular tomonidan amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlar, ishlanmalar, loyihalar amaliyotga tatbiq etilib, o'z natijalarini bermoqda. Universitetimiz tomonidan ayollarimizni qo'llab-quvvatlash, ayollarimizga imkoniyatlar juda katta yaratilgan. Bugungi kunda 11 ta professor ayollarimiz ishlaydi. 200 dan ortiq agar o'qituvchilarimiz bo'lsa, shuning 50% dotsent. Bir yilning o'zida 5 ta ayolimiz ilmiy tadqiqot ishini olib bordi. Bu esa mana shu prezidentimiz tomonidan yaratilayotgan imkoniyat, universitet tomonidan yaratilayotgan imkoniyatni namunasi desak bo'ladi. Universitet talabalariga nafaqat qaysidir yo'nalishda, balki hayot darsini ham o'tib kelayotgan ayollarga chuqur ehtirom ko'rsatildi. Kuylangan qo'shiqlar, o'qilgan g'azallarning bari ularga bag'ishlandi. Tumandagi viloyat ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatining o'qish muddati 12 yil bo'lib, 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar qabul qilinadi. 376 nafar o'qituvchi va tarbiyachilar, 169 nafar o'quvchi qizlarga viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda homiylar tomonidan bayram sovg'alari ulashildi. Mazkur maktab internatining chiqish darvozasi oldidagi Ozod Sho'rchi avtomobil yo'liga ovozli svetofor o'rnatilib, internat tarbiyachilari va tarbiyalanuvchilarining yo'lni kesib o'tishlari uchun qulayliklar yaratildi. O gapirar ekan, bossak, o'ting, o'tmang deyapti. Mashinalar yursa o'tmang deyapti. Agar mashinalar yurmay tursa, biz harakatlanishimiz mumkin. Agar biz harakatlanmasak, mashinalar o'tadi. Tuman madaniyat bo'limi tomonidan tashkil etilgan ko'ngilochar konsert dasturi ishtirokchilarga bayramona kayfiyat ulashdi. Tadbir davomida o'quvchilar yotoqxonasiga yangidan yotoq jihozlari ham topshirildi. Bayram tadbiri yakunida esa 500 nafar internat tarbiyachilari va tarbiyalanuvchilarga fayzli dasturxon yozilib, osh tortildi.